Fundament qanday? Zomin tumani Dashtobod shaharchasi O'zbekiston mahallasidan Sardor Bobobekov BBC bilan bog'lanib, ne umidlar bilan olgan namunali uyining qurilishi mas'ul tashkilotlar tomonidan oxiriga yetkazilmay, tashlab ketilganini aytmoqda. Bobobekov narxi anchayin salmoqli 650 million so'm bo'lgan bu uyni 2019-yilda kredit asosida xarid qilgani. Uy esa Qishloq qurilish Invest Engineering kompaniyasi buyurtmasi asosida qurilganini bildiradi. Duch kelayotgan muammosi haqida Bobobekovning o'zi so'zlab berdi. Uy hali 2019-yil qurib bitkazilmasdan bizga kredit to'lovlarini to'lang deb Yangobod tumani Qishloq qurilish bankdan telefon qilishdi. Biz xo'p deb to'ladik, to'lay boshladik. Hali uyga ko'chib o'tganimiz yo'q, qurilishi hali bitmagan edi. To'lay boshlaganimizdan keyin qurilish birdaniga to'xtab qoldi. Uyni 70% qurib, 30% Farhod Memor qurilish firmasi tashlab ketdi. Biz ko'p marotaba telefon qildik. Qachon bizga uyni smeta qog'ozda ko'rsatilgan jihozlarni olib kelib berasiz? Uyni qachon qolgan qismlarni qilib berasiz? Bizni har doim 3 kunda, 4 kunda boraman deb aldab keldi. Epidemiya boshlanib qoldi dedi. Sardobada qurilish qilyapman, u boshlanib qoldi dedi. Biz epidemiyaga qaramasdan ham pul to'ladik. Epidemiya oylari ham to'ladik. Qishloq qurilish Invest kompaniyasiga ko'p marotaba telefon qildik. Xalqqa beramiz, xalqqa beramiz dedi. Mana hanuzgacha xalqqa berishgan yo'q. Norozilik tarafimiz uydan uyni hovli qismini oladigan bo'lsak, hovli qismidan 4 mashin mosor chiqardik o'z hisobimizdan. Mayda qismlarini aytib o'tirmayman. Hayot uchun xavfli bo'lgan jihatlarni aytib o'taman. Uyning qo'rg'on devori atrofidan o'tib bo'lmaydi. Sababi devor qimillaydi, devor yorilib ketgan. Devor qulab ketish ehtimoli bor. Devori qimillaydi, qarang. Ko'ryapsan qimillashini? Devor qimillaydi, qulab ketishi mumkin. Buni oldida farzandlarimiz yurmaylar deymiz. Mana qimillab ketyapti yo'l, qulab ketishi mumkin. Uyning beton qismini bir tarafini shlakoblok bilan qilgan, ikki tarafini fundament qilgan. Mana aka, ikki tajli bino. Mana pastki betoni. Pastki betoni. Mana fundamentning tagi. Mana aka. Tushib ketadi bu. Ko'rasizmi? Ha, bu ustida plita turibdi mana. Yaxshilab qarasangiz. Mana plita joylashtirilgan. Mana fundament ko'rsangiz, bunaqa dars ketganlar juda ko'p. Bunaqa dars ketyapti rosa. Ko'tara olmayapti plitani. Bu qulashi mumkin. Boramiz, boramiz deb ko'p marotaba bizga aytdi, ishontirdi bizni. Uyni tom qismiga oladigan bo'lsak, yurtimizda esaydigan kuchli shamollarga dosh berolmaydi. Aka, bu terak, qanaqa teraklar qo'yilgan mana? Barmog'im bilan tengu teraklar. Ketmonga sal arbani randalasa ketmonga sop qilsa bo'ladi. Bu yoqdan kuch kelib, bu yoqdan mana ko'rayapsizmi, kirib ketyapti. Buni qimirlatsangiz bemalol ko'tara olasiz mana aka. Bemalol, chunki qoqilmagan, banolar qoqilmagan. Men bu ataplinan narsalarini o'zimiz qildirdik. Bularni hammasini o'zimiz qildirdik. Men sizga kamchiliklar juda ko'p. Hayot uchun xavfli bo'lgan narsalarni jo'natdim. Juda ham ko'p kamchiliklar. Murojaatchining ta'kidlashicha, o'z mahallasidagi kamida 3 ta yangi xonadon egalari ayni muammoni hal etish uchun oylardan buyon harakat qilmoqda. BBC Bobobekovning murojaati asosida Qishloq qurilish Invest bilan bog'landi. Kompaniya vakili bu muammo ayni vaqtda o'rganilayotgani, ma'lumotlarga ko'ra, Bobobekov qurilishni o'zi oxiriga yetkazish borasida quruvchi bilan kelishuv qilgani hamda barcha hujjatlarga imzo chekib, uyni qabul qilib bo'lganini ma'lum qildi. Biroq Bobobekov bu gaplar haqiqat to'g'ri kelmasligi, uyni qabul qilib olish bo'yicha hech qanday hujjatlarga imzo chekmaganini ta'kidlaydi. Mamlakat bo'ylab qurilayotgan namunali uylarning sifat va xavfsizlik talablariga javob bermasligi, bunday manzilgohlar qurilishida talon-taroj keng avj olgani borasidagi xabarlar tez-tez ko'zga tashlanadi. Umid qilamizki, mas'ullar Bobobekov va boshqa insonlarning o'xshash muammosi bo'yicha bor haqiqatni yuzaga chiqarishda jonbozlik ko'rsatib, insonlarning o'z uyiga ega bo'lishdek muhim ehtiyoj va
va huquqini ta'minlaydilar.